o'sha o'g'rini ushlashimizga bir baqa qoldi. Rustammi, shundan gapiring. Bilas hozir. Allo. Labayxat aka? Zudlik bilan ishxonaga kel. Xo'p, hozir. Jonim, men bormasam bo'lmaydi. Qanday ushlashingizni aytmadingiz-ku. Keyin ayta qolay. Tez bormasam bo'lmaydi, uzr. Xayr. Bu qizni bolalarga nima aloqasi bo'lishi mumkin? To'xta, ular tortishgan deding-a? Ha? Sababini aniqladingmi? Ha, guvohlarning aytishicha, ular o'yinga borayotgan paytda o'g'liz bilan bir yetim bola tortishib qolishadi. O'g'liz u bolani uradi, yetim bolaning ko'zi ko'karadi. Kechagi o'g'irlangan qiz, ya'ni praktikant Dilnura G'ulomova ularni ajratgan. O'sha jabrlangan bolani topishimiz kerak. Balki undan biror narsa chiqar. Manzilni bilaman. Ketdik bo'lmasa. Xo'p. Mana shu aka. Yaxshi. Labay boshliq. Xo'p bo'ladi. Qara, sen kirib, bola bilan gaplashib, voqeani o'rganib chiqasan. 1 soatdan keyin ishxonada ko'rishamiz. Xo'p bo'ladi. Yaxshi. Aslında uyda ko'rasan.